Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Demak, biz sizlarga va'da qilganimizdek, Present Simple'ni 11-chi va 12-chi mashqlarni birga bajaramiz degan edik. Umid qilaman, sizlar bajardinglar. Va keling, buni birgalikda tekshirib chiqamiz. I play football on Sundays. Men yakshanba kunlari futbol o'ynayman. Keyingisi, misol uchun, Ivan goes shopping on Saturdays. Ivan shanba kunlari xaridga boradi. You like burgers. Sen burgerlarni yaxshi ko'rasan. Mother works in a school. Yani onam maktabda ishlaydi. Keyingisi. They do their homework every day. Ular har kuni uyga vazifalarini qiladi. Yoki masalan, Mary and Tony aytaylik start school at 9 o'clock. Mary bilan Tony soat 9:00 da maktabini boshlaydi. Ularni yozib chiqdik, balki ba'zilarining o'rni o'zgargan bo'lishi mumkin, ammo hech qisi yo'q. 12-chi mashqga o'tamiz. Qisqa javob bersak ham bo'ladi o'zingiz haqingizda. Do you like pizza? Pizzani yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'rsangiz, yes I do, yoqtirmasangiz, no I don't. Does your dad work in a school? Otang maktabda ishlaydimi? Ishlasa, yes he does, ishlamasa, no he doesn't. Do your friends go to park in the afternoon? Do'stlaring, do'sting emas. Kunduz kuni parkka borishadimi? Borishsa yes they do, borishmasa no they don't. Does your mom like flowers? Onang gullarni yaxshi ko'radimi? Albatta ayollar, menimcha onalar gullarni yaxshi ko'rsa kerak. Yes she does. Do you do your homework every day? Har kuni uyga vazifalarini qilasanmi? Har kuni qilsangiz yes I do, qilmasangiz no I don't. Does your teacher drive to school? O'qituvching maktabga haydab boradimi? Agar o'qituvchingiz erkak kishi bo'lsa va javobingiz ha bo'lsa, yes he does. Agar javobingiz yo'q bo'lsa, no he doesn't. Agar o'qituvchingiz ayol kishi bo'lsa va javobingiz ha bo'lsa, yes she does, yo'q bo'lsa, no she doesn't. Does your friend play football on Sundays? Do'sting, do'stlaring emas. Yakshanba kuni futbol o'ynaydimi? Demak, yes he does. Ha? No he doesn't, yo'q. Do you eat breakfast with your family in the morning? Tongda oilang bilan nonushta qilasanmi? Yes, I do. Yoki no, I don't. Ma'nosini beradi. Demak, biz javoblarni ko'rib chiqdik. Ana endi davom etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Demak, bugun biz o'z video darslarimizni siz azizlarga havola etishda davom etamiz. Bugungi mavzuimiz present continuous. Hozirgi davom etayotgan zamon. Buni o'zbek tilida yapman, masalan aytaylik. Men ish qilyapman yoki shevalaga bo'lsak, ish quvonman yoki ish qilyapman, ish qilutdiman kabi holatlarda aytiladi. Ya'ni hozir ayni damda qilayotgan ishingiz. Present simple emas. Present continuous bundan o'zgacharoq. Endi mana e'tibor bering rasmga. Onasi farzandidan menimcha so'rayapti. What are you doing, Tony? Tony nima qilyapsan? Javob, I'm making a cake, mom. Men tort qilyapman, onajon. That's nice, juda ajoyib. Are you helping him, Billy? Billy, sen, ya'ni unga yordam beryapsanmi? Tony'ga demoqchi. Yes, I am, mom. Ha, onajon. I'm breaking the eggs. Men tuxumlarni sindiryapman, deb aytyapti. Keling, endi jadvalga e'tiborimizni qaratamiz. Bu yerda ega qo'yiladi va egaga mos ravishda to be'si va fe'lga ing qo'shib qo'yaveramiz. Mana I, to'g'rimi? I to be'si am. I am working. You to be'si are. You are working. He she it to be'si is va working. We niki, you niki, they niki are working. Har qanday fe'lga ing qo'shamiz. Endi ko'pgina o'quvchilarda bir kasallik bor, shunday men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytaman. Bolalar yoki ing'ni qo'ysa, ya'ni fe'lga ing'ni qo'shsa, tubini qo'ymaydi. Tubi qani desam, tubini qo'yadi, ing'ni qo'ymaydi. Unday deyishadi. I am work deb qo'yishadi. Ing qo'sh desam, ha, kechirasiz. I working deb qo'yadi. Ya'ni yo tubini ham qo'ying, ing'ni ham joylashtiring bu yerda. Ikkalasi ham keladi va present continuous. Buni qisqartirsa ham bo'ladi. Ikkinchi jadvalda ko'rib turibsiz, o'sha qisqartirish tubilarni qisqartirasiz. Yozganda va ing'ni qo'shaverasiz. Inkor holatda not, I am not, you are not, he is not, she is not, it is not, we are not, you are not, they are not va o'sha working, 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 working. Faqat working emas, bu holatga qarab turib, qanday ish bajarayotganligingizga qarab turib o'sha fe'lga ing'ni qo'shasiz.
Endi bu inkor holatini ham qisqartirish bor. O'sha am not, aren't, isn't, isn't, aren't kabi holatlarda. Agar to be'larni oldinga olib chiqsangiz, bu savolga aylanadi. Misol uchun am I working? Men ishlayapmanmi? Are you working? Sen ishlayapsanmi? Is he, is she, is it working? U ishlayaptimi? Are we working? Biz ishlayapmizmi? Are you working? Sizlar ishlayapsizlarmi? Are they working? Ular ishlashyaptimi? Kabi holatlarda. Endi mana tagida yozib qo'ygan we use the present continuous for actions happening now. Biz ishlatamiz present continuousni. Hozir ayni damda bo'layotgan ish harakatlar uchun, ayni damda sodir bo'layotgan ish harakatlar uchun biz foydalanamiz. Pastida spelling rules, ya'ni to'g'ri yozilish qoidasi bor, imloviy to'g'ri yozish. Masalan, think, work so'zlari va yana boshqa fe'llarga ing qo'shilganda o'zakda hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Lekin ba'zilarida, masalan, put yoki run, qo'ymoq yoki yugurmoq fe'llarga ing qo'shganimizda fonetik o'zgarish bo'lib, tovush ortadi. Ya'ni t harfi ikkita bo'ladi. Putting yoki runningda n harfi ikkita bo'ladi. Running. Yana boshqa o'zgarishlari bor. Buni o'sha kitob o'z darajasiga qarab turib ko'proq ma'lumotlarni beravergan. Demak, hozir roundup kitobini birinchi bo'limda, ya'ni roundupni birinchi kitobdamiz. O'sha birinchi kitobning darajasiga mos qoidalarni bergan. Undan keyin yana boshqa qoidalarni o'rganaveramiz. Birinchi mashqda aytayaptiki, ing qo'shib chiq, mana shu fe'llarga deyapti. Siz oldin qo'shib chiqing, bilganingizcha o'z aytib ko'ring. Ba'zi holatlarda o'zi oxirgi harf ikkilanadi. Masalan, readingda reading bo'lmayapti, hech qanday o'zgarish yo'q. Reading. Swimming bo'lmaydi-da, swimming ikkita m yoziladi. Jumping yoki sittingda qarang, sitting demaymiz, sitting t harfi ikkilanib ikkita yozilishi. Walking bo'lmaydi, walking oddiygina ing. Stoppingda qo'shamiz. Ya'ni ikkita p. Stopping emas-da, stopping. Ana men boya aytgan qoidani, men nazarda tutgan qoidani beribdi. Agar nabodo fe'lni oxiri i harfi, bilasiz i harfimiz bizni e harfimiz. O'sha Elbek, Eshmat yoki Elyor, Echke so'zdagi e, ingilizlar i deydi. Ana shu i bilan tugab qolsa, biz i'ni tashlab yuborib ing qo'shamiz. Write writing, dance dancing. Lekin see ko'rmoq fe'li bundan mustasno. Bunga oddiygina ing qo'shamiz. Buni o'zagida hech qanday o'zgarish bo'lmaydi, do'stlar. Demak, ya'ni nima uchun? Chunki double e kelayotganligi uchun, ikkita e bilan kelayotganligi uchun. Come, e'tibor bering, coming. Make, e tashlab yuboramiz, making. Take, taking. Close, closing. Have, having. Hammasida e tushib qolib ing qo'shiladi, ammo agreeingda hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Bu fe'llar balki sizga yangidir. Come, kelmoq, make, qilmoq, take, olmoq, biror narsani qo'liga olish va undan tashqari take fe'li bundan boshqa ma'nolarni ham beradi. Close bu yerda yopmoq, aynan bu fe'l. Have, have'ning ma'nolari juda ko'p. Keling buni biz biror bir ishni qilmoq ma'nosida ham kelishi mumkin. Bu yerda bor ma'nosida kelmayapti, chunki bor ma'nosiga ing qo'shilmaydi. Masalan, meni mashinam borga I am having a car deyilmaydi, lekin nonushta qilmoqda I am having breakfast desa bo'ladi. Demak, bu yerdagi have'ni o'sha biror bir ishni bajarmoq, qilmoq ma'nolarida qabul qilamiz. Agree rozi bo'lmoq. Xo'p, ana endi qoidalarni bu yerda beribdi, yaxshi. Oxiri y bilan tugasa bilamiz, doim bir qandaydir bir qitimirchiliklar paydo bo'lardi o'zi ko'plik qo'shimchalarni qo'shishda va hokazoda. Endi bu yerda ing bilan y juda ham yaxshi chiqishadi. Ya'ni nima degani bu yaxshi chiqishadi. O'zgarishlar sodir bo'lmaydi. Bundan xavotir olmang. Mana y bilan tugayapti, undan oldin unli play fe'lini olamiz. Y bilan tugayapti, undan oldin e harfi, ya'ni unli, hech qanday o'zgarish yo'q. Y harfi bilan tugab undan oldin undosh bo'lgan taqdirda ham hech qanday o'zgarish yo'q. Fly. Feriga e'tibor bering, bu yerda uchmoq ma'nosida kelyapti. Ing qo'shilyapti, hech qanday o'zgarish yo'q. Demak, 3-chi mashqda ham hammasiga xuddi shunday yozib, ing'ni qo'shib chiqaveramiz. Studying, paying, drying, crying, saying, trying. Agar nabodo bu fe'llar sizga noma'lum bo'lsa, aytib ketaman. Studying bu o'qimoq, biror bir muassasada o'qimoq, paying to'lamoq. Dry quritmoq ma'nosida kelyapti. Dry crying yig'lamoq, saying aytmoq, trying harakat qilib ko'rmoq ma'nosida. 4-mashq bu. Siz buni albatta bajaring.
Ve biz bunu bana bu ekranda ko'rib turibsiz. Hammasini yozib chiqqanmiz. Buni tekshirib olishingiz mumkin. Demak, hozir videoni to'xtatib buni ko'rib olganingiz ma'qul. Men o'qib ketaveraman. Sitting 2 T double T. Reading hech qanday o'zgarish yo'q. Drinking hech qanday o'zgarish yo'q. Doing hech qanday o'zgarish yo'q. Singing hech qanday o'zgarish yo'q. Making i tushib qolib ing. Kicking hech qanday o'zgarish yo'q. Playing hech qanday o'zgarish yo'q. Sleeping hech qanday o'zgarish yo'q. Fighting yo'q. Cleaning yo'q. Running double N. Jumping yo'q. Talking yo'q. Watching yo'q. Cooking yo'q. Eating yo'q. Cutting double T. Dancing i tushib qolib ing qo'shilishi. Having i tushib qolib ing qo'shilishi. Mana biz bularni ko'rib chiqdik. Bu fe'llarni albatta ma'nolarini menimcha bilsangiz kerak. Juda ham sodda fe'llar, ba'zilarini aytib o'tib ketdik. Mana endi sizga tushuntiradigan joyimiz qisqa javoblar. Savol berishni o'rgatdim-a boya. Misol uchun aytaylik, sen o'qiyapsanmi? Are you reading? Deb savol berdi kimdir. Sizga beryapti. Demak, javobingiz yes I am yoki no I am not bo'ladi. Yoki o'g'il bolani so'rayapti. Is he sleeping? Uxlayaptimi? Sizni so'rayaptimi yoki uni? Uni so'rayapti. Yes he is yoki no he isn't. Xuddi shunday qiz bolaga ham is she sleeping? Yes she is, no she isn't. Yoki biror bir hayvonga nisbatan is it sleeping? Yes it is, no it isn't. Yoki are they deb berishi mumkin. Ular gaplashyaptimi? Are they talking? Yes they are, no they aren't. Tarzda, ya'ni to be bilan to'xtatasiz. No desangiz to be ham inkorda bo'ladi, ha desangiz, yes desangiz to be bo'lishli holatda bo'ladi. Juda ham sodda. Misol uchun keling misolda bir misollarni ko'rib chiqamiz. Mana 5-chi mashqga e'tiboringizni qarating. Is he reading desa ko'pchilik yes I am deb qo'yadi. Seni so'ramayapti axir bu. Uni so'rayapti 3-chi shaxs birlikda. Is he reading? Yes he is. Is it flying? No it isn't. Are the boys playing football? Mana shunga e'tibor bering. Doim sizga gap he, she, it bo'lib kelavermaydi. Bu yerda endi farosatni ishlatib o'zimiz chiqarib olishimiz shart. Are the boys playing football? Ya'ni bolalar futbol o'ynashyaptimi? Demak, bolalar kimlar? Ular. Yes, they are. Ularga teng. Is she swimming? No, she isn't. Is he driving a car? No, he isn't. Are the birds singing? Kuşlar kuylayaptimi? Yes, they are. Çünkü birds they getting. Are the monkeys eating? Maymunlar yaptimi? No, they aren't. Is the man sitting? Bir yerde erkek kişi nazar tutuyor. Çünkü yes, he is. Kurdingiz ha? Yani bazı halatlarda sizge daim he, she bob kele vermeydi. Mesela is Alisher eating? Alisher yaptı mı? Bir yerde adam uylaş gerek. Kimini soru yaptı? Alisher mi? Uni. Yes, he is. Yok, no, he isn't. Kaytamız. Onunca sizge are they dancing? Yes, they are. Is she watching TV? No, she isn't. Is he skateboarding? No, he isn't. Demek, bana kısa savollarını siz aytib ko'ring. Kısa savol berishni, yani kısa cevaplarını aytib ko'ring. Bu juda ham foydasi tegadi. Og'zakida bajargan odam yozmada albatta bajaradi. Bu murakkab emas u darajada. Biz endi shu yerda sizga 6-chi, 7-chi va 8-chi mashqlarni uyga vazifa qilib beramiz. Bularni bajarib chiqasiz. Qanday bajaramiz desangiz, har birini birinchi mashqini bajarib qo'ygan misol sifatida. Ana shunga qarab bajarib ketaverasiz. Masalan, 6-chi mashqda oldin ismi, ya'ni o'sha to'liq uzun holatda va keyin qisqartirib. Masalan, the girl is playing tennis. Qiz tennis o'ynayapti va bu yerda uni olmoshga almashtiradi. She is playing tennis. Ikkinchisini aytadigan bo'lsam, the boy is kicking the ball. Bola koptokni tepyapti. Bolani o'rniga he is kicking the ball deb yozamiz. Bu to'g'ri bo'ladi. 7-chisida esa mana ularni savol holatda qilib chiqishingiz kerak. Masalan, boy birinchi. Endi yozib qo'ygan. Is
The boy watching TV. Bola televizor ko'ryaptimi? Endi qarang, the women degan ayollar deyapti. Ayollar bu z-ga teng. Z-ni tubisasi are ko'plikda. Are the women deysizda yozasiz. Misol uchun nima bo'lishi mumkin? Are the women talking in the kitchen? Ayollar oshxonada gaplashyaptimi? Albatta so'rab bergiz. Qolganlarni ham xuddi shu tarzda qilib chiqasiz. 8-mashqda esa qarang, javob bergan siz savol tuzishingiz kerak. Mana birinchisiga qarang. Oldin javobini o'qiyman. Yes. Tom is talking on the phone. Ha, Tom telefonda gaplashyapti. Nima deb savol bergan bo'lishi mumkin? Tom telefonda gaplashyapti deb javob beramiz. Demek savol Tom telefonda gaplashyaptimi degan tarzda bo'lgan. Is Tom talking on the phone? Yes, Tom is talking on the phone. İkincisiga qarang, javob. Yes, I am eating an orange. Ha, men o'sha apelsin yeyapman. Demek savol shunday bo'lganki, are you eating an orange? Sen apelsin yeyapsanmi bo'lgan. Javobga qarab savol tuzish ham bir mahorat do'stlar, buni bajarib ko'ring. Tekshirib chiqamiz. Demek uyga vazifalarni bajarishda faol bo'ling. Ko'pchilik odamlar izohda yozmayapti javoblarni. Shuning uchun men uyga bergan vazifalarimni ham o'qish o'qmasligimga hayron bo'lib turibman. Agar izohda qoldirsanglar, ko'rayotganlar, demak, men sizlarni o'sha uyga vazifa qilyapsiz degan xulosaga kelib, masalan, bundan oldin ham present simple mavzusidagi 11 va 12 mavzularni uyga bergan edim, ko'pchilik yozmadi. Yozsangiz albatta nur ustiga alo nur bo'lar edi. Demek sağ bo'ling, salomat bo'ling.